Assalomu alaykum. Men adam Jahangir Abdullayev. Data o'quv markazida arxitektura va dizayn yo'nalishi bo'yicha 2 oydan beri tahsil olib kelyapman. Bu yo'nalishni tanlaganimning asosiy sababi nasib qilsa o'zim biznes yuritchakman. O'zim shaxsiy ofisim va shaxsiy zdaniyamni, ya'ni binomni o'zim ko'nglimdagi niyat bilan yaratish uchun ham shu yo'nalishni tanladim. O'zim jurnalistika universiteti talabasiman. Savol tug'ilishi mumkin, jurnalistdan nima uchun arxitektura kerak? Birinchidan qiziqish, ikkinchidan keyingi sababimni yuqorida aytib o'tdim. Boshda kelganimizda biz AutoCAD programmasidan boshladik. Men arxitektura dizayn olish bo'yicha nolladim. Lekin hozir AutoCAD programmasini salkam professional darajada bilaman. Va hozirda 3D Max programmasini ishlab kelyapmiz. Uni ham nasib qilsa oxirgacha keldik. Avvaldan motivatsiyam o'zim yetarli bo'lgan. Avvaldan shunday bir harakatda, doimiy harakatda bo'lgan bo'laman o'zim. Shuning uchun data olgandan keyin uncha o'zim dunyoqarashimda boshqada o'zgarish bo'lmadi, lekin zavq olishni boshladim. Inson hayotda muvaffaqiyatga erishish uchun eng avvalo, birinchi navbatda men o'ylayman, fikrlashini o'zgartirishi kerak. Fikrlashi yaxshi bo'lsa, muvaffaqiyat o'z-o'zidan kelaveradi. Hech qachon menda qilib bilmayman yo qilib bilmasamni degan fikr bo'lmagan, ammo qilishim kerak. Demak, qilib bilaman degan fikrlar bo'lgan menda. Harakatlanib turganda umidsizlikka tushgan vaqtim yo'q, men hech qachon umidsizlikka tushmayapman. Umidimda ammo bo'lgan. Navodandaman, o'zimga juda qattiq ishonaman. Yana bir narsa aytib o'ting. Hayotimda menga eng katta zarba bo'lgan narsa 2018-yil 4-sentabr kuni bo'lgan voqea hisoblanadi. Lekin shu gundan keyin nozik joylarimni bilib olganman va shu nozik taraflarimni yo'qotganman. Men o'ylayman, yosh vaqti, kucha, quvvata, dola vaqti, miyam toza vaqti nima uchun bizga shu narsalarni keraksiz narsa ishlatishimiz kerak? Kuchimiz, aqlimiz, nog'a biz o'yinkulga ishlatishimiz kerak. Hozir qayta yosh vaqti shu narsalarni mehnat etib, harakat etib, qiynalib qolsak, qiynalib olsak, shu yosh vaqtlarimizda ertang katta bo'lganimizdan keyin bizning hayotimizda hech qanday qiyinchilik bo'lmaydi. Istamanki, hamma tengdoshlarim vaqtini bekor o'tkazib o'tirmang. Shu data o'quv markazidan kelishlarini. Men o'zimni katta maqsadim, birinchi maqsadim ismimga loyiq bo'lish. İkincisi ise dünyanın özgürlüğü.